Endi mana bu formulalarning asoslashini ikkinchi xil yo'lini ko'rib chiqamiz. Bunda biz y teng sinus x funksiya grafikidan foydalanamiz. Ya'ni funksiya grafigi yordamida. Mana rasmda y teng sinus x funksiya grafigi berilgan. Endi mana bu tenglamani sinus x teng a tenglamani yechish uchun, ya'ni sinus x teng a tenglamani yechish uchun biz ikkita funksiyani qaraymiz. y teng sinus x va y teng a to'g'risi ikkinchisi to'g'ri chiziq. Ularni grafiklarini kesishgan nuqtalarini abssissasi buni tenglamani, ya'ni mana tenglamani ildizi bo'ladi. Xo'p, bu yerda ham quyidagi hollarni qarab chiqamiz. 1, 2 va mana bu 3. 3 ta holda qarab chiqamiz. Birinchi holda o'zi 2 taga, 2 ta kichik hollarga ajratilgan. Birdan katta bo'lsin. Agar a birdan katta bo'lsa, u holda y teng a to'g'ri chizig'ining grafigi bir nuqtadan yuqorida o'tadi. y teng a. Bu holda to'g'ri chizig' bilan sinus x funksiya grafigi umumiy nuqtaga ega emas. Shu sababli tenglama ham ildizga ega emas, ya'ni yechimlar to'plami bo'sh to'plam. Agar a minus 1 dan kichik bo'lsa, bu holda y teng a to'g'ri chizig'ining grafigi mana minus 1 nuqtadan pastga o'tadi. Sinus x ning eng kichik qiymati minus 1 ga teng. Va bu yerda a minus 1 dan kichik, shu sababli grafik bilan bu to'g'ri chizig' umumiy nuqtaga ega emas. Bu degani tenglama yana yechimga ega emas. Ya'ni yechimlar to'plami, ildizlar to'plami bo'sh to'plam bo'ladi. Shunday qilib birinchi holni qarab chiqdik. Endi ikkinchi hol. A 1 ga teng bo'lsin. Bu holda A 1 ga teng bo'lgan holda biz mana bu to'g'ri chizig'ni hosil qilamiz. Y teng 1 to'g'ri chizig'i. Bu to'g'ri chiziq grafik bilan bitta umumiy nuqtaga ega mana bu yerda. Mana bu umumiy nuqtaga ega. Va cheksiz ko'p umumiy nuqtaga ega. Mana bu yerda bittasi pi taqsim 2 ga teng. Keyingisi mana bu nuqtada bo'ladi. Va hokazo. Bittasi pi taqsim 2. Qolgan barcha umumiy nuqtalarni topish uchun bunga biz 2 k pi qo'shishimiz kerak. 2 k pi. Bu yerda k butun sonlar to'plamiga tegishli. Demak, mana bu formulani hosil qilamiz. Endi agar a minus 1 ga teng bo'lsa, bu holda y teng minus 1 to'g'ri chiziq mana bu to'g'ri chiziq bo'ladi. Bu to'g'ri chiziq mana bu yerda bitta umumiy nuqtaga ega bo'lyapti. Mana bu yerda yana bitta umumiy nuqtaga ega bo'ladi va hokazo. Cheksiz ko'p umumiy nuqtalar bo'ladi. Ularni biz mana bittasidan foydalanib yozishimiz mumkin. Minus pi taqsim 2 qo'shuv k 2 k pi. Mana bu formula bilan topishimiz mumkin. Ya'ni bu holda biz mana bu formulani hosil qilamiz. Masalan, mana bunga 2 pi ni qo'shsak, mana bu nuqtani abssissasi kelib chiqadi. Minus pi taqsim 2 qo'shib 2 pi, 3 pi taqsim 2 ga teng. Va hokazo. Cheksiz ko'p yechimlarni hosil qilamiz. Bular barchasi mana bu formula bilan ifodalanadi. Xo'p, a teng 0 holini mana bu holda holga qo'shib yuboramiz. Mana bu holda qaraymiz. Endi a minus 1 va 1 orasida bo'lsin. U holda to'g'ri chizig'ni o'tkazadigan bo'lsak, y teng a to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. U holda mana bu yerda kesgan grafik bilan sinus x funksiya grafigi bilan to'g'ri chiziq bir necha nuqtalarda, cheksiz ko'p nuqtalarda aniqrog'i kesishadi. Mana ularni ayrimlarini belgilab chiqaylik. Masalan, mana buni x 1 bilan belgilaylik. Mana buni x2 bilan belgilaylik. Mana bu x3 bo'lsin. Mana bu x4 bo'lsin. Mana ko'rinib turganlarni belgilab chiqdik. Lekin sinus x minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 orasida minus 1 dan 1 gacha o'sadi. Va bu to'g'ri chiziq shu sababli sinus x funksiya grafigini aniq bitta nuqtada kesib o'tadi. Mana shu oraliqdagi. Mana x2 mana shu oraliqqa tegishli, ya'ni x2 minus pi taqsim 2 pi taqsim 2 oralig'iga tegishli. Uni sinusi sinus x2 a ga teng, ya'ni mana bu nuqta a nuqta. Sinus x2 a ga teng. Bu esa mana buni bildiradi. x2 teng
arc sinus a ekanini bildiradi. Demek ularning bittasini biz mana formula bilan ifodalashimiz mumkin ekan. Mana buni. Endi mana shu x2, mana bu nuqtalar yordamida biz yana cheksiz ko'p nuqtalarni hosil qilishimiz mumkin. 2p ni qo'shib mana bu nuqtani hosil qilamiz x4 ni va hokazo. Demak biz bitta mana quyidagi ildizlar qatorini hosil qilamiz. X2 qo'shib 2kp. Masalan x3dan x3 yordamida ham biz yana cheksiz ko'p ildizlar ketma-ketligini hosil qilamiz. X teng x3 qo'shib 2kp. Hop, endi x2 va x3 lar orasida bog'liqlik bormi? Bor. Ular p taqsim 2 nisbatan simmetrik. Ya'ni p taqsim 2 minus x2 x3 minus p taqsim 2 ga teng. Ya'ni mana bu kesmaning uzunligi bu kesmaning uzunligiga teng degan teng qoidadan foydalanyapmiz. Teng ekanligidan foydalanyapmiz. Pi taqsim 2 minus x2 buning uzunligi x3 minus pi taqsim 2. Mana bunga teng. Bundan biz x3 ni topishimiz mumkin. X3 teng minus pi taqsim 2 ni bu yerga qo'ysak pi minus x2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib x3 mana bu formula bilan topilar ekan. X3 ni o'rniga qo'ysak, bu holda pi minus x2 qo'shib 2kp ni hosil qilamiz. Ana endi bu ikkitasini biz umumlashtirib yozishimiz mumkin. Mana yuqorida yozamiz. Ikkala formulani birlashtirib har ikkalasini birlashtirib x teng minus 1 darajasi n x2 qo'shib np. Agar n juft son bo'lsa, biz mana bu formulani hosil qilamiz. Masalan, n 2k ga teng bo'lsa, bu formulani hosil qilamiz. Agar n 2k plus 1 ga teng bo'lsa, bu holda biz mana bu formulani hosil qilamiz. Demak, mana shu ikkita formulani biz umumiy qilib mana bunda yozishimiz mumkin. Endi x2 ning o'rniga arc sinus a ni yozadigan bo'lsak, unda mana bu formulani hosil qilamiz. Bu formula kelib chiqadi. X2 arc sinus a. Va nihoyat mana bu formulani hosil qilamiz. Shunday qilib, mana bu tenglamani ildizlarini mana bu hollarda biz ko'rib chiqdik.